ba'zi bir nafl namozlar odat qilinib volmasdan ba'zi bir e, fursati kelib qolgan vaqtda ora orada bo'lsa ham jamoat bo'lib o'qilinsa bo'laveradi illo taroveh namozi bo'ladigan bo'lsa u jamoat bo'lib masjidda o'qilgani u afzal so'zsiz lekin boshqa bir nafl namozlarni uyda e, bo'lib jamoat bo'lib o'qilishsa unga ruxsat mana shu holat shunga dalil bo'ladi va shunga o'xshagan boshqa bir holatlarda ham nabiy sollallohu alayhi vasallam ba'zi bir ashoblariga namoz o'qib ber berganlar va bu hech qanaqa bir shariatda bunga qarshi kelinadigan joyi yo'q nabiy sallollohu alayhi vasallam o'shani qilibdilar demak u narsa shariatda ruxsat berilgan